Birodarlar, kechagi masalaga qaytadigan bo'lsak, Anas ibn Malik roziyallohu anhuga payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam nima dedilar? Mayli Anas, men sizga yordam beray. Uch o'rinda birida men albatta bo'laman dedilar. Qaysi o'rinlar edi? Sirot. Keyingisi Mizan, keyingisi Havzu Kavsar. Javobi nima bo'ldi shunda birodarlar? Sirotning huzurida Allohumma sallim dedi. Ma'nosi nima birodarlar, bilamizmi? Salomat qilsin. Ikkinchisi mezon tarozi. Xo'p, nima sababdan? Nima uchun Rasululloh mezon tarozining huzurida turib turar? Mayli, men masalani aytib beray. Demak, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam, Anas ibn Malik roziyallohu anhu, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam, payg'ambarlarga aytiladi sallallohu alayhi vasallam. Anas ibn Malikni aytyapmizki, roziyallohu anhu deb sahobalarga aytiladi roziyallohu anhu. Demak, eng baxtli, eng ulug', eng aziz insonlarning ikkitasi. Bu kishi payg'ambarlarning imomi. Narginisi Rasulullohga 10 yil xizmat qilgan inson. Bular jannati insonlar, bizning yo'lboshchilarimiz. Aytdiki, ya Rasululloh, menga duo qiling, shafoat qiling deganda, ey Anas, men 3 joyni birda bo'laman dedilar. Fa inni la uxti usalasa. Mana bu 3 joyni birdan o'zgarib qolmayman dedilar. Inda sirot, inda mizan va inda havd. Ey Anas, men sirotning huzurida bo'laman. Men tarozini huzurida bo'laman, men Havzi Kavsarni huzurida bo'laman. Ammo Havzi Kavsarda ummatim to'planib qopti deb men suv beraman desam, farishtalar kelib va Jabroil kelib ularni ba'zilarini haydab yuboradi dedilar. Nimaga? Fa innahum ghayyaru va baddalu. Ular o'zgartirib yuborishdi. Ular boshqacha bo'lib qolishdi degan so'zni ro'kach qilib haydab yuboraman dedi. Masala qisqaylar birodarlar. Nima uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mana shu uchala joyda turadi desa, uchala joyda turishligini sababi siz bilan meni o'ylab turadi. Biz ham uchala joydan albatta o'tamiz. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir joyda tursa ham bo'lardilar. Nargi ummatimni ahvoli qanday bo'ldi-kin, mana bu ummatimni ahvoli qanday bo'ldi-kin, unisini ahvoli qanday bo'ldi-kin deb qiyomat kunida men sizlarni deb sarosimaga tushaman deyaptilar. Siz ham meni o'ylab sarosimaga tushadi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam. Nima sababdan sirotun mustaqimda turadi desa, qola ya robbi sallim sallim, ey robbim salomat qilgin, salomat qilgin, falonchi jon o'tvasin, falonchi bek o'tvasin, falonchi ham o'tvasin, o'tvasa jannati bo'ladi, o'tsa jannati bo'ladi deb har biriga duo qilib turadi ekan birodarlar. Dunyoda bizga qancha payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam xizmat qildilar, tug'ilgandan o'lgangacha bo'lgan holatni hammasini tushuntirdi, shunday emasmi? Tug'ilgan kunda 7-chi kuni aqiqa qilasiz dedilar. Tug'ilgan o'g'il bolani, farzandni boshidagi sochi olinadi dedilar. Tug'ilgan bolaga otasi ism qo'yadi dedilar. Tug'ilgandan keyingisidan ham tarbiya ketdi. Butun yashovni o'rgatdi. Yashov nihoyasiga yetgandagisini ham o'rgatdi. Bu mavzuyimiz keng, agar tushuntirsak. O'lganda nima qilamiz deganda, o'lay deb qolayotgan bo'lsa la ilaha illalloh deb o'lsin dedi. Kafallab qo'yishni esdan chiqarmanglar dedi. Qabrga mana bunday qo'yiladi. Demak, har bir narsani payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam nima qildi? Dunyoda tushuntirib bo'ldi. Lekin dunyoda tushuntirgani yetmaganday, qiyomat kunida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam, Allohumma sallim sallim, ey robbim salomat qilgin, ey robbim salomat qilgin deb o'sha joyda ham duo qilib turar ekanlar. Nimaga? Shu falonchi ham o'tib olsin, pistonchi ham o'tib olsin, mana unisi ham o'tib olsin, jannatga kirib qolsin deb qiyomat kunida bil mu'minina raufur rahim. Mo'min musulmonlar uchun eng mehribon bu payg'ambar sallallohu alayhi vasallam deb Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilyapti. Hattoki ulamolarimiz aytishadi, agar qiyomat kunida Alloh subhanahu va taolo onani qo'liga farzandni topshirib, shu bolangni hisob kitob qilasanmi desa, yoki Allohning qo'liga topshirib, yoki Rasulining qo'liga topshirilsa, albatta ota-onani tanlamagan bo'lardik deydi. Ota-onamizdan ham mehribonda birodarlar. Ota-onamizdan ham nima? Mehribon. Sababi sirotun mustaqimda turishligini sababi siz bilan men. Nimaga? Shu ummatim jannatda turib qolsin deb duo qilib turar ekanlar, sirotdan o'tib ketsin deb duo qilar ekanlar. Nimaga? Sirotdan o'tsa jannat, o'tolmasa-chi tushib ketadigan bo'lsa do'zax bo'ladi. Ikkinchisi indal mizan degani tarozini huzurida turadi degani payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam, ey robbim shu ummatimni ham tarozisi og'ir kelib qolsin, ey robbim shunisini ham tarozisi og'ir kelib qolsin deb payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam duo qilib turar ekanlar. Hali tarozini yonida. Uchinchisi qaysi edi? Havzu Kavsar. Kavsar suv. O'sha joyga borganlarida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Havzu Kavsardan turib, qaysi ummatim ichsa jannati bo'ladi dedi.
abadan hech qachon bular chanqamaydi degan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam nimalar bor, hadislar bor.